Hurmat guruhi ijodkorlariga tashakkurlarimizni bildiramiz va albatta raqsga tushganlarga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aslo charchamangiz, zero bunday raqslar sizni hali oldinda kutmoqda. Yana bir bora biz bugungi visol oqshom bilan yoshlarimizni tabriklaymiz. Baxtli bo'lishsin. Bugun ular oila deb atalmish muqaddas dargohga qadam qo'yishmoqda va qalbimizdagi eng ezgu niyatlarni ular tomon yo'llar ekanmiz. Albatta, faqatgina mana shu ota-onalar, qaynota-qaynonalarning duolarini olib, solih farzandlarning ota-onalari bo'lib yurishlariga biz doimo tilakdoshmiz. Albatta, mana shu niyatlar ushalgan paytda ham hech birimizdan kam qilmagan holda didor ko'rishlik nasibi roza aylasin. Kelgusi yilda ikki yoshimizning farzand to'ylarida ham didorlashish barchamizga nasibi roza aylasin. Aziz mehmonlar, xonimlar va janoblar, boya ta'kidlaganimizdek, bugungi oqshomimiz estradamizning vakillari ketma-ketligi bilan, aynan tashrifi bilan bo'ladi degan edik va ayni daqiqalarda biz estradamizni endigina mana shu zamin oyoqlari bilan sekin astalik bilan Xorazmning o'zida ko'tarilib, hozirgi kunda azim poytaxtda o'zlarining ijodlari bilan ko'pchilikning qalbidan joy egallab kelayotgan ijodkor, hech qanday ta'rifga muhtoj bo'lmagan latofatli Gulinurni biz taklif etamiz va ajoyib taronalarni birgalikda tinglaymiz. Barchani esa raqslarga chorlab qolamiz. Marhamat. Ey rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Fayzli davraga, Fayzli koshonaga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, barcha-barchaga to'ylar muborak bo'lsin. Ikkala yoshga baxt tilaymiz. Baxtli bo'linglar, xudo xolasa. Kelasi yillarga qo'shadan Hasan Husanlarga beshik olib kelib, mana shunaqa chiroyli dasturxon atrofida yig'ilishligimizni Allohim o'zi nasib ro'zaylasin. Mening yurtim telekanali ijodkorlarining nomidan chin qalbimdan muborakbod qilaman sizlarga. Baxtli bo'linglar, bemalol o'tirishingiz mumkin. Bugungi qo'shiqlarimizni faqat sizlar uchun aytamiz. To'ylar muborak bo'lsin yana bir bor hammaga. Yuragida o'tiborlar, davraga bemalol chiqib o'ynashinglar mumkin. Qani marhamat. Endi bitta Xorazm lazgisi bo'ladi sizlar uchun. Ey, salki lazgi bu qizman. Qizishmang birdan-birdan. Lazgi bu qizmang, qizishmang birdan-birdan. Lazgini lazgi deng oynang, lazgini lazgi deng oynang. Qarsir herdan-herdan, her kime birdan-birdan. Aha aha aha, vaha vaha vaha. Aha aha aha, kishtek vaha vaha vaha. Albatta, tomoshabinlarimiz orasida ham mana shu to'y oqshomini guvohi bo'lib turganlar bor.
Lekin albatta ular ham mana shu to'yda raqs tushkilar kelyapti. Lekin bizda hali boshlanishi, Cher video studiyasidan uzoqlashmasangiz, bu jarayonlarni yana birga ko'roq bo'lishimiz mumkin. Estradamizning yorqin vakillari ham tashrif buyuradi, to'g'rimi? Xuddi shunday eng qiziqarlilari hali oldinda, shunday ekan bizga qo'shiling. Sog' bo'ling, shu yerda bo'ling, kuzating. Estradamizning yorqin yulduzi Gulnurga o'z tashakkurimizni aytamiz. Zero mana shunday davrani to'ldirib raqsga tushishingizga sababchi bo'ldi. Albatta raqsga tushganlarga alohida rahmat. Aslo charchamang. Birozdan so'ng albatta badiy sahnamizga yana qaytish va'dasini olgan holda ularni hozircha joylariga kuzatib turamiz. Albatta aziz mehmonlar, o'ynaganlarga rahmat, o'ynamaganlarga alam qilsin deymiz. Chunki o'ynash kerak edi. Hali yana sho'x taronlarimiz sizlar tomonga havola etiladi. Albatta raqsga tushish shartlari bilan bo'ladi. Bo'l aziz mehmonlar, yana bir bor barchangizga bugungi oqshom muborak bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz hozir joylarini egallab olganimizdan so'ng albatta bu ijodkorimizni Qashqadaryo, Surxondaryo to'ylarida albatta ko'rmasak, ularsiz bu to'ylarni o'tkazmasak bo'lmaydi. Qolaversa mehmonlarimiz bu ijodkorimizni intiq bo'lib kutishadi.